Assalomu alaykum, assalom. Do'stlar, bilan har doimgidek sizlar va bugungi videomizda sizlar bilan yana Minecraft o'yinini o'ynashda davom etamiz va bugungi videomizda sizlarga xudo xohlasa Minecraftda anaqa tog' ichiga yoki mashinaga joy ichiga uy qurish o'rgatmoqchiman. Xo'p, aka, video boshlanishidan oldin nima deb o'tmoqchimanki, agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz yoki obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Sizlarga umidim, chunki hozirda kanalimiz o'sayapti va bundan buyog'iga kontentimiz faqat sifatlilashib boradi. Va albatta videoni ko'rishdan oldin ham g'am tashvishlarni unutib, videoni maza qilib ko'ringlar. Bu yerda yomg'ir boshlavordi. Xo'p, bizga kerak bo'ladi пока что доски из тёмного дуба, стекло, дверь из тёмного дуба. Xo'p, доски из дуба olamiz. De, olib mamutdan qazish boshlaymiz. 1 2 3 2 3 3 kuch bo'lishi kerak. İçkaya qarab 6 ta blok bo'ladi. Bitta bor, 2 3 3-uncisi bor kerak. 4 5 6 Hop. Do. Do. I. Do keldi. Hop bo'ldi. Shunday bo'ladi. Endi mana buni olamiz edi. Doski stolni va dubani olib, ana qildi deb orqib chiqamiz. Do. Do keldi. Endi hamdan yeridan bitta blok olib bitta blok olishimiz kerak ekan. Xo'p, o'zingizdan so'rasa nima gaplar olamda hammada tinch masala. Sog'-salomat masala o'qiydiganlar, o'qish ishlangan ish hammasi yaxshi bo'lsa, undan albatta biz xursandmiz. Bizdan so'rasa yuramiz, Allohga shukr. Xo'p, mana bu yerini qo'yamiz. Endi devorlarni ham shunaqa qilib chiqishimiz kerak ekan. Bunda mana shunaqa bo'lishi kerak. Bu tuni ham xuddi shunaqa qolamiz akalar. Mana. Hop, bu yerga turib olib. Ko'payib ketdi o'tdi. Hop, bu ham ortiqchi. Endi xato bo'lib turadi hammada. Hop, zimli olamiz. Zimlani yoqib qo'yib. Bu bizga yuz zimli kerak emas. Hop, endi nima kerak bo'ladi? Unda xalyuk kerak пока что bezatish uchun. Men bularni bitta blok chiqazamiz bu yoqqa o'kali. Ana i luk qolib ana qilib yopib chiqamiz i yon tomoniga ham ana qilib lukni qo'yib chiqishimiz kerak. Dizayn o'kala dizayn bo'l. Xo'p, endi nima? Endi ham stiklni olamiz edi. Ana. Vabshe zo'r. Endi mana bu yerga xohlasangiz zina qo'yib qo'yishingiz mumkin pastiga. Lekin bunday qilib ham kirib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi bu narsalar bizga kerak emas, eshik пока что kerak. Endi bizga mebel kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda fonar, kravat.
Yana nima? Verstak. Sunduk. Pechka. Пока что şöyle. Hop. Kravatimi de koyamız. Sunduk. Hop. Sunduktan ma. Pechka, pechka okeli. Будки верстак, будки уже сундук хуй совлет. Я очень высокий на сундук вот ты. Да. Обман кил на освещение кой в рамзе. Чроны. Хоп, ну ты посгил, да. Книжный шкаф хуй еще за мункун. Книжный шкаф. Такой чроли вот трушу чонкели. Энду. И тут ну чроли больше, ах, кроме Майнкрафта, усянду. Хоп. А картина у нас же. Кишкун хрустал на карайотчике окели. А наш на хуям же. Хоп. Верстак. Верстак. Какой сегодня докели? Значит, хуям за верстака. Сундук кубусы. Стоп. Печканы у нас хуямзы. А у стыга освещение хуямзы уже. А у стыги сундук хуямзы. На ночь нога болят. Хоп. Фонарь сали кере у нас уже. Фонарь хали кере. Энді нема. А, энді. Тейши эй. Янаны күнгі үйімізді қыген порталымызды анықыламыз бұтты. Хоп. Огнем ван топыш керен. Анты оларды. Мене. Утна енді. Анығы қылып. Хоп. Өткен пол қорыш керек. Обсидианы оламызы. Доқылып. Болды. Енді мұны теппасы ке доқылып зыны қоямыз. Ешіні бері орыпма. Хоп, еші оламызы. Болды. Енді мұны оқамыз өкелі. Вообще зор сырлей бұп тұрады көрсе. Такой ішін өчесілі сілен порталы үлі бор. Хоп, бұранын өпті ішімізі. Енді бізе кері біледі үй ечі кішкені агарутан қорамызы. Матыгі. Ер болмасылығы мүмкін өтті. Хоп, ер. Любой бітті ұрух. Масалан, бұғдай. И ведро бады оламызы. Мұнамытта. И хоп, губка, губка. Болды. Мамытты намыз се болады. Хоп, бұнарсы келемес. Бойге намында оламызы. Үч-күч қорамыз бұтты. Хоп, шынды амамдары кетте бор.
qovoqni bunday tomni qovuramiz. Mana kelay. Endi butki hozir yer bordi-yu, nima yana qildim bilmayman hozir. Butki suv quyib va yordi kelay. Butni noqirib chopamiz. I bug'doylarni ekib qo'yamiz akalar. De, bu yerda fonar qo'yamiz. Ana, vobshe zo'r. Uyimizning ichida ham portal, ham agrotimiz bor akalar. Ko'chada o'sha qorong'i yomg'ir. Hop akalar. Mana shunaqa video chiqdi. Oppa. Uyimizni buzib qo'ydik. Xo'p, qurgan uyimiz va olgan videomiz sizlarga yoqdigan umiddaman. Agar shunaqa bo'lsa, bizga channel like bosib, obuna qo'yib, qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlar. Yana umiddaman. Sizlar bilan zarur bo'lganlar hammalarga ko'rishguncha xayr. Vaqtingizni ko'rganingiz uchun hammalarga rahmat. Joyingiz sog' bo'lsin, kasal bo'lmanglar, umringiz uzoq bo'lsin. Hammaga ko'rishguncha xayr, akalar.